Assalomu alaykum, siz bilan Parsifal Pubik do'stlar. Hozirgina Ledikda 3 level qildim. Xullas 4 ga 4 kilchatga material yetmay qoldi, 3 ta material. Xudo xolasa buni ham bir oyda kilchat qilib qo'yamiz, garanti material olib. Endi bu 3 level qildim, buni videoga olish esda yo'qda. Endi qani bo'lmasa do'stlar, 3 levelli Ledikda bitta Levik'te portlat çıkamız ha. Hareket ettik. Biz bandamız, biz günahkar. Xudoga qildik biz nolalar, o'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha qancha sulolalar, bari kurashdi, bari vatani uchun jannatdan bo'lsin joylari, lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Qara zamonga, kimni tan olgan, qo'shinin yig'ib biz tomonga, shuncha yillik o'zbekning iymonin chiqarmoqchimi yomonga. Ey Xudoyim, bergin insof, axir hammamiz ham ku inson, yaratding bizni, jon berding bizga, qurbon aylamasin inson. Biz bandamiz, biz Xudoyim, o'zing qo'llab quvvatla doim, bu g'anim kimsalar nimaki desalar, iymonim saqlab doim. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Ovozim boricha kuyladim yana, vatanim uchundir hammasi. Qurol ko'tarish, vatanini sotish, o'zini portlatish nimasi? Osmoning sarg'ish, tekkami qarg'ish, aytchi topdingmi bitta bar? O'z yurtingda bo'lsang ham nochor, o'zga yurtdan izlamagin tar. Biz bandamiz, ojizdandamiz, bor-ku oxiratning so'rog'i. Har kim axir o'z taqdirin topshirar ajalning o'rog'i. O'z millatim, o'z g'ururim uchun kurashmasam men netay? Ko'k osmon, oila vatan uchun men jonimni fido etay. O'zbekiston degan davlatim bugun shanini ko'taraman san'at. Mana do'stlar, to'ppurdi ham oldi. Xullas, karachi video yoqgan bo'lsa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Tez kunda Ledikda kilchat qilamiz. Rahmat hamma.